Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, aziz teletomoshabinlar, Madaniyat va Ma'rifat telekanalida Agar loyihasining navbatdagi sonini tomosha qilyapsiz. Bugun dasturimiz davomida kelgan mehmonlar bilan birgalikda Prezident Shavkat Mirziyoyevning O'zbekiston Respublikasida davlat mustaqilligining 33 yilligiga bag'ishlangan tantanali marosimdagi nutqi, ta'lim sohasidagi o'zgarishlar xususida fikr yuritamiz. Xabaringiz bor, mamlakatimiz mustaqilligining 33 yilligi munosabati bilan butun respublikamiz bo'ylab bir bo'lsak yagona xalqmiz, birlashsak vatanmiz shiori ostida madaniy ma'rifiy ko'ngilochar tadbirlar bo'lib o'tdi. Asosiy bayram tantanasi esa 31 avgust kuni Yangi O'zbekiston bog'ida tashkil etildi. Bayramni ochilish qismida aynan mamlakatimiz rahbari Shavkat Miromonovich Mirziyoyev o'z nutqida ko'p millatli xalqimizni bayram bilan tabrikladi va alohida urg'u berib, yoshlardagi ta'lim tarbiya masalalariga alohida to'xtalib o'tdi. Demak, bugun dasturimiz davomida ayni shu fikrlar xususida sizlarga ma'lumotlarni beramiz. Mamlakat rahbari aynan nutqida alohida urg'u berib, yoshlarga va xususan yoshlarni asosiy bir kuchini, energiyasini ko'rsatadigan qismlarga to'xtaldi va ta'lim tarbiya borasida ham o'zlarini takliflarini, tashabbuslarini bildirib o'tdilar. Keling, mana shu xususda suhbatimizni boshlasak. Mustaqilligimizning 33 yilligi munosabati bilan muhtaram prezidentimiz tomonidan bir chiroyli fikrni aytib o'tdilar. Agar bitta o'g'il bolaga tarbiya berilsa, ta'lim berilsa, bitta odamga ta'lim beriladi. Agarda qiz bolaga ta'lim beriladigan bo'lsa, bu butun oilaga, butun jamiyatga ta'lim beriladi deyilgan. Va ta'lim sohasidagi mana 33 yil davomida ancha o'zgarishlarga to'xtalib o'tildim. Agar raqamlarga e'tibor beradigan bo'lsak, 2016 yilda oliy ta'limni qamrab olish darajasi 9% tashkil etgan. Agar rivojlangan davlatlarni olib qaraydigan bo'lsak, bu Singapur, Xitoy, Germaniya, Yevropa davlatlarida eng kamida 80-90-100% tashkil etadi. Lekin mana bugungi kunga kelib, mana 2024 yilda oliy ta'limni qamrab olish darajasi 38%ga yetgan. 30-yinchi yillargacha borib, bizda konsepsiya qabul qilingan bu to'g'rida va shu konsepsiyaga asosan 50%ga yetkazish rejalashtirilgan. Endi men o'zim, masalan, Toshkent to'qimachilik yengil sanoat institutida, demak, davlat ta'lim tashkilotida va Alfraganus nomidagi nodavlat ilmiy tashkilotda faoliyat olib boraman va ikkalasini solishtirib ko'rganimizda, bugungi kunda o'zi aslida konstitutsiya, yangi qabul qilingan konstitutsiyamizning 51 moddasida ham bu nodavlat ta'lim tashkilotimi yoki davlat ta'lim tashkilotimi hammasiga bir xil imkoniyatlar berilgan va diplomi ham oldingidek nostrifikatsiya qilmasdan bemalol amaliyotga joriy qilish mumkin va o'zaro raqobatni ko'rish mumkin. Lekin bir yaxshi jihatlari davlat ta'lim dargohlarida imkoniyatlarning kengligi. Bu qaysi ma'nodaki auditoriyaga kirasiz, elektron doska bor va Wi-Fi'lar bemalol, internetdan foydalanishingiz mumkin, dars jarayonida pi texnologiyalarni joriy qilish mumkin va talabalar bilan o'zaro muloqot va erkin fikrlash mumkin. Mana bitta misol keltirib o'taman. Bitta rossiyalik olim Yevropaga o'qishga 1-sinfga farzandini olib borgan. Endi maktabga borgan, kirgan, ular shunaq chiroyli kostyum shimlarda, oq ko'ylaklarda, qo'lida bir buket guli bilan maktabga borgan, o'qituvchini tabriklagan. Keyin tevarak atrofiga qarasa, hammasi uy kiyimida, kimdir ichki kiyimda, kimdir umuman anaqa e'tibor bermagan, shundoq qabul qilgan. O'qituvchi ham anaqa chiqqanda, mana o'qish boshlandi, 1-sinfga qabul qilingda, marhamat xonalarga kirishingiz mumkin deyilgan. Bizga shunaqa xijolat bo'lib qoldiki, biz xuddi taklif qilingan san'at arbobiga o'xshab qoldik. Chunki bizga o'xshagan boshqa, lekin auditoriyaga kirganimizda ham men kuzatdim, hammaga qulay sharoitda. Kimdir polga o'tirib ishlagan, kimdir stolda o'tirgan va hammaga qanaqa yaxshi sharoit bo'ladigan bo'lsa, shu sharoitda moslashgan deyilgan. Agar e'tibor beradigan bo'lsak, bizda mana eng katta dasturimiz maktabgacha ta'lim, maktab ta'lim dasturlari qabul qilingan va dasturlarga asosan eng birinchi navbatda yana konstitutsiyadan e'tibor berilgan narsa o'qituvchining maqomini ko'tarish. Bu nomigagina maqomni ko'tarish emas. Bu bilan o'qituvchilarga qo'yilayotgan talab va takliflar juda ham katta. Oldingidek kirib shunday ma'ruzani o'qiymiz edi va shunday auditoriyani bir amallab bir soatni o'tkazsak bo'ladigan fikr yo'q.
Albatta bu ayrı mamlakatlardaki texnologiyalarga qarshi bo'lish mumkin, lekin siz talabani bugungi kunda ularni ham ishda bilishimiz kerak va ular bilan muloqot qilishimiz kerak va muhtaram prezidentimiz aytgandek, sifatli ta'lim kerak, bunda biznesni rivojlantirish kerak, korrupsiyani oldini olish kerak, adolatli sud tizimini yaratish kerak, hamda sog'liqni saqlashni tubdan isloh qilish va ekologik barqarorlikni ta'minlash. Mana shu mustaqilligimizning 33 yilligida ham mana shu 5 ta masalaga alohida e'tibor berilgan. Rahmat katta. Marhamat, fikrlaringizni to'ldirishingiz mumkin. Albatta, ta'limga qaratilayotgan e'tibor, ta'limga qaratilayotgan, berilayotgan imkoniyat, biz asosan natija sifatida raqamlarga e'tibor qaratishimiz kerak. Deylik, o'sha maktabgacha ta'lim qamrovi 27.7% ga foiz bo'lgan bo'lsa, bu yilga kelib, o'tgan yil holatiga ko'ra bu 74.6% ga ko'tarilganini ko'rishimiz mumkin. Bu ham o'sha o'quvchilarga, umuman bolalarga, yosh avlodga ta'lim olishiga, bilim olishiga qaratilayotgan e'tibordan bittasi deb hisoblaymiz. Bundan tashqari, maktabgacha maktab ta'lim vazirligi tizimidagi umumiy o'rta ta'lim maktablarida biz bilamiz 2023-2024 o'quv yilida xorijiy mutaxassislarni jalb qilish amaliyoti keng amalga oshirildi va buni natijasida ikkilamay aytishimiz mumkinki, maktablarda o'sha xorijiy til bilish darajasi 10%dan 15%gacha, ya'ni maktablar hududlar kesimida olib qaraydigan bo'lsak, 10%dan 15%gacha oshganini ko'rishimiz mumkin. O'quvchilarimiz orasidagi o'sha sertifikatsiya darajasi, xorijiy til bilish sertifikatlarini ko'payish darajasi 65 ming o'quvchida hozirgi kunda o'sha xalqaro darajadagi, yuqori darajadagi til bilish sertifikatlariga ega. Bu ham ularga qaratilayotgan e'tibor, ko'rsatilayotgan sharoit, ya'ni yaratib berilayotgan sharoitlardan dalolat desak mubolag'a bo'lmaydi. Rahmat katta. Marhamat, shu bo'yicha to'ldirish fikrlaringiz bo'lsa. Muhtaram prezidentimiz mustaqilligimizni 33 yillik tantanalarida ayniqsa hamkasb etganlaridek xorijiy tilga e'tibor berdilar. Shunchaki gapirmadilar, xorijdan keladigan o'qituvchilar bu uchun zamin 2-3 yil oldin yaratilgan edi. 2024 yil 2-fevralda qabul qilingan umumiy o'rta ta'lim maktablarida xorijiy tilni o'qitish va zamonaviy kasblarga o'rgatish chora-tadbirlarini qo'llab-quvvatlash to'g'risidagi qarorlarida ko'rsatib o'tganlar. Ya'ni qay tartibda maktab jamoasida, masalan, o'zimiz ham yoshligimizda maktabda o'qiganmiz. Xorijiy tilni o'qishda, deylik, ingliz tili yoki rus tilini o'qiganda ko'pincha muloqot uchun sherik topa olmasdik. Kim bilandir muloqot qila olmasdik. Hozir yoshlarga shu sharoit yaratildi. Ya'ni o'sha tilni egasi, bejizga ta'kidlamadilar, tilni egalarini jalb qildik deb. Ya'ni o'z ona tilida, ingliz tilida suhbatlashadigan yoki nemis, koreys, xitoy, yapon tillarida suhbatlashadigan mutaxassislar taklif qilindi. Oddiy misol, men o'zim Chilonzor tuman 113-chi maktab rahbariman, direktorman. Hozirgi kunda masalan menda amerikalik mutaxassis kelib dars beradi. Amerikalik mutaxassis dars beradi. Bu o'z-o'zidan bolalarda qanaqadir shu tilga nisbatan muhabbat yoki qiziqish orttiryapti xorijiy mutaxassisning kelganligi. Oldin ham bo'lgan o'qish, bu men demoqchi bo'lganim, o'zimizni o'qituvchilarimiz saviyasi past yoki ular darajasida dars o'ta olmaydi degan ma'noda emas. Bu xorijiy o'qituvchilar bizga faqat 10-11 sinflarda masalan xorijiy tilni o'qitish bo'lib o'qitiladi. 1-4 sinflarda boshlang'ich bu yozish, gapirish oddiy elementar tayanch bilim 5-9 sinflarda beriladi. Nutqash 10-11 sinflarda esa уже akademik yozuv va so'zlashuv, gaplashish. Oddiy misol, hozirgi kunda o'quvchilarim aytyapti, o'tgan yili hindistonlik mutaxassis menda ishlagan o'quvchi tilni ingliz tilidan ega, yo'q, o'tgan hindistonlik o'qituvchi ishlayapti bilan amerikalik. Tilda masalan bizda ham sheva so'zlar bor-ku, masalan Toshkent shevasi yoki Buxoro, Qashqadaryo sheva. Tilni ajratib olyapti. Bu hindistonlik o'qituvchi bizga yaxshiroq o'rgatdi-yu, lekin uni shevasi boshqacharoq edi, talaffuzi ingliz tilida.
ingliz tilida fonetika deydi. Ha, bu haqiqiy amerikalik mutaxassis o'zini ona tilida o'sha bolalarni gaplashda ham farqi sezilyapti. Bola sezib turibdi. Hamkasbim aytganlaridek, oddiy o'zimiz maktabda o'sha xorijiy mutaxassislar jalb qilingandan keyin til sertifikatlariga erishish deyarli o'rtacha 15-10% ga oshdi. Bu fakt. Fakt. Tashqari biz bilamizki xorijiy mutaxassislar faqat o'quvchilarga emas, balki hamkasb ustozlarga ham o'z bilimlarini, o'z tajribalarini bo'lishadi, chunki keladigan xorijiy mutaxassislar faqat O'zbekistonda yoki faqat o'zining davlatida emas, bu xalqaro darajadagi mutaxassislar hisoblanadi. Ular bir necha davlatlarda aynan o'sha xorijiy tilni o'qitish bo'yicha o'z malakasiga ega bo'lgan o'qituvchilar. Yana bir narsani alohida ta'kidlab o'tish kerakki, bu kelgan mutaxassislar dars soatlaridan tashqari qo'shimcha to'garaklarga ham o'quvchilarni tayyorlaydi. Bu asosan yuqorida aytib o'tganlaridek, o'sha xalqaro darajadagi til sertifikatlariga o'quvchilarni tayyorlash, ularni o'sha yuqori darajadagi Yevropa standartlariga yoki dunyo standartlariga mos bo'lgan ta'lim bilan tanishtirishdan iborat ularni vazifasini asosiy qismi. Va shu yerda muhim jihati borki, aynan kelgan xorijiy mutaxassislar til muhitini yaratishga zamin yaratadi. Ya'ni biz bilamiz, o'zimizni xorijiy o'qituvchilarimiz, ya'ni xorij tili o'qituvchilarimiz, mahalliy o'qituvchilarimiz juda ham yaxshi bilimga ega o'qituvchilar. Ularni ko'pchiligi, misol uchun, chet davlatlarda o'qib kelishgan, o'z bilimlarini oshirishgan, o'z ustida ishlaydigan o'qituvchilar. Lekin bitta faktorni aytib o'tish kerak. Bizi o'quvchilarimiz aynan xorijlik mutaxassisga, xorijiy mutaxassisni darsiga kirishga ozgina boshqacharoq tayyorgarlik ko'radi. Chunki bu o'z-o'zidan boshqa davlat, boshqa millat vakili va unga undan so'raydigan ma'lumotlarni albatta tayyorlab olish kerak. Ya'ni shunchaki darsga kirishdan oldin ular elementar o'sha qog'oz, ruchka yoki daftarni olish uchun ham qaysidir so'zlarni, agar 0 darajadan deb hisoblaydigan bo'lsak, qaysidir so'zlarni o'rganib kirish kerak. Ya'ni qanaqadir muloqotga kirish uchun oldindan tayyorgarlik amalga oshirgan holda kirishlari kerak bo'ladi. Yana bitta mana shunga qo'shimcha, mana xorijiy mutaxassislarni jalb qilish bilan bir qatorda darsliklar yaratish masalasi ham qo'yilgan. Chunki bu nafaqatgina O'zbekistonning o'zini olimlari tomonidan, balki xorijiy darsliklarga, xalqaro miqyosdagi darsliklar, e'tirof etilgan darsliklar, bu narsani biz mana birinchi renessans, ikkinchi renessans davrida bizani olimlarimiz butun Yevropa davlatlariga, dunyoga o'zining darsliklarini targ'ibot qilayotgan bo'lsa, bugungi kunda o'zaro hamkorlik. Bu ham o'z navbatida, chunki mana ijtimoiy tarmoqlarda ko'p muhokama qilinadi, boshlang'ich sinflardagi darsliklar, nima uchun ona tili darsligida ko'proq mashinalarga, uni elementlariga e'tibor beriladi. Nimaga? Boshdan oxiriga qarasangiz, shunaqa, unga to'g'ri keladigan jumlalar bor. O'shaning uchun agar xorijda qanaqa o'qitiladi-yu, bizda qanaqa o'zaro hamkorlikda bularni agar asosan maktab, umumiy o'rta ta'lim maktablaridan boshlansa, bu ham e'tirofga loyiq bo'lgan vazifa hisoblanadi. Albatta, oldin faqat misol uchun o'quvchilarni bilim olishini o'zi asosiy faktor bo'layotgan bo'lsa, ya'ni qaysidir fandan qanaqadir bilimga ega bo'lish, hozirgi davrda bu fanni ichidagi bilimdan tashqari 21 asr ko'nikmalarini ham o'zida shakllantirish kerak ekanligi alohida ta'kidlab o'tilyapti. Bu dasturlarda ham o'z aksini topyapti. Shuning uchun yana bir jihatni aytish kerakki, mamlakat rahbari o'sha nutqida yurtimizda dunyodagi nufuzli oliygohlarning filiallarini ham ochyapmiz. Nega deganda, O'zbekistonni yirik ta'lim markaziga aylantirishni maqsad qilganmiz deyaptilar. Demak, nafaqat O'zbekistondagi oliy ta'lim muassasalarida, balki dunyoning eng rivojlangan oliy ta'lim muassasalarini O'zbekistondagi filiallar ham ochilyapti. Masalan, juda ko'plab universitetlarni keltirishimiz mumkin. Demak, dunyo tajribasini ham O'zbekistonda olib kirib, bu yerdagi olgan bilimlarni O'zbekistonni ravnaqi uchun, mamlakatni ravnaqi uchun hissa qo'shadi degan umiddamiz. Bu bo'yicha sizning fikrlaringiz qanday? Prezidentimiz tomonidan oxirgi yillarda amalga oshirilayotgan o'zgarishlar tufayli hozirgi kunda Sharqshunoslik universitetida o'sha Konfutsiy instituti filiali, bundan tashqari Sankt-Peterburg davlat universiteti bilan Xitoyni universitetlar, qator universitetlar bilan qo'shma dasturlar tashkil etilgan. Bundan tashqari koreys millati koreys bo'lgan mutaxassisimiz bu yerda o'zbek tilida PhD, ya'ni falsafa doktori darajasini olib, bizda kafedra mudiri sifatida faoliyat yuritmoqda. Bundan tashqari
bakalavr darajasida yoki magistratura darajasida bizda xitoylik boshqa davlatlar bilan almashinuv yo'lga qo'yilgan, ya'ni u yerdagi talabalar kelib bu yerda bevosita o'zbek tili, o'zbek madaniyati, O'zbekistondagi shart-sharoitlar bilan tanishmoqda. Endi bu quvonarli holatlar juda ham ko'p, sanab mana hozir raqamlar keltirishdi, ko'plab misollar keltirishdi. Endi bu yerda baribir tanganing ikki tomoni bo'lgani singari ijobiy va hali qayta ishlab to'g'rilash kerak bo'lgan lozim taraflari bor. Albatta, yillar davomida shu universitetga oliy ta'limga bo'lgan ehtiyojni qondirishga va odamlarda, yoshlarda bu oliy ta'limga qiziqishni qondirishga kirishilib ketildi. Lekin endi hozirgi kunda shu jarayonning ichida bo'lganimiz sababli bir katta muammo paydo bo'lmoqda. Bu nodavlat universitetlariga, ta'lim muassasalariga bo'lgan ishonchsizlik. To'g'ri, davlat tomonidan ularga litsenziya berilgan, ya'ni ularni berayotgan o'sha namunadagi hujjatlari tenglashtirilgan davlat muassasalari tomonidan berilayotgan. Lekin hozirgi kunda ikkinchi kurs, masalan, birinchi kursni ular nodavlat ta'lim muassasasiga kirishadi, bitirishadi amallab va ikkinchi kursdan yoppasiga davlat ta'lim muassasalariga ko'chirib o'tishni boshlashadi. Bu eng katta muammoimiz deb hisoblayman. Nimaga? Chunki nodavlat ta'lim muassasalariga borayotgan abituriyentlarning katta qismi bu davlat ta'lim muassasalariga kira olmaganlar. Afsuski shunday. Ya'ni bu yerga yetarlicha ball to'play olmay katta qismi o'zini shu vaqtini yo'qotmaslik, bir yil qaytadan tayyorlanmaslikni oldini olish maqsadida nodavlat ta'lim muassasalariga borishmoqda. Bir yil u yerda o'qib, endi davlat ta'lim muassasasiga kelib o'zlarini o'qishlarini ko'chirmoqda. Bu sifat o'rtasida juda katta tafovutga sabab bo'lmoqda. Nimaga? Chunki davlat ta'lim muassasasida yillar davomida shakllangan ta'lim dasturlari, o'quv rejalari hammasi bir tekisda ketadi va bu yerda ma'lum tayyorlanish bosqichidan o'tmagan va nodavlat ta'lim muassasasida ularni dasturi asosida baribir ularga mustaqillik berilgandan keyin ular o'zi istagan dasturda o'qita oladi. Albatta, fan va innovatsiya vazirligini nazorati ostida, lekin katta qismi fanlarni ular o'zi mustaqil belgilaydi. Shu jihatdan juda katta tafovut hozir hosil bo'lmoqda. Ya'ni ko'chirib kelganlar va bu davlat ta'lim muassasasida o'qiyotganlar o'rtasida. Lekin aslida, masalan, nodavlat ta'lim muassasalarida ham tayanch, mana Milliy universitet bor, yoki Nizomiy nomidagi Toshkent davlat pedagogika universitetlari bor. Davlat dasturlari asosan ulardan olinadi. Ularda o'qitiladigan fanlar bularda ham shunga moslab, faqatgina soatlarni ular o'zlariga moslashtiradi. Lekin mana siz fikringizga, lekin hamma ta'lim dargohlarini ham sifatsiz deb bo'lmaydi. Chunki shunaqa ularga barcha imkoniyatlar borki, masalan, Alfraganus universitetida xususiy klinika bor. Ularda tibbiyot fakulteti bor va tibbiyot fakultetidagi har bir talaba o'sha xususiy klinikada amaliyotni o'taydi. Yoki bo'lmasa, mana xorijda asosan Turkiya bilan hamkorliklar o'rnatilgan talabalarimiz o'sha 1 oylik, 2 oylik kurslarida Turkiyaga borib, bemalol amaliyotlarni o'tib, o'qituvchilarni o'zi ham 72 soatlik ma'ruzalarini o'qib, xalqaro sertifikatlarni olib kelyapti. Demak, bunda hozirgi bu kunda bu davlat anaqasida, lekin 2030 yilgacha bo'lgan konsepsiyada ko'rsatib o'tilgan, keyinchalik baribir har bir oliy ta'lim muassasasi o'z-o'zini moliyalashtirishga o'tadi. Demak, o'zini moliyalashtirishga o'tar ekan, demak, ular o'zining taqdirini o'zi belgilaydi. Albatta. Lekin bu bir tomondan haqiqatan ham sizning gapingizda, ayrim gaplaringizda jon bor, chunki masalan, 15 yilgacha bo'lgan davrda bor yo'g'i 7tagina oliy dargoh bor edi xorijiy. Lekin bugun hisoblaydigan bo'lsa, bular 200 dan oshiq bo'lgan. Ularni hammasi ham har doim ham o'zini xohlamagan. Lekin shu harakat qilyapti, bu yerda ta'limdagi raqobat qaysi kuchli bo'ladigan bo'lsa, o'qiyotganlar ishlayapti, davom ettira olmayotganlar lekin o'zi sahnadan chiqib ketyapti va o'z navbatida mana bugungi kunda ta'limni yanada rivojlantiramiz, chunki biz jahon standartlariga mos kela oladigan
o'sha o'quvchilarni, talabalarni tayyorlashimiz kerak bo'ladi. Rahmat katta. Yana bir jihatni e'tiborga olishimiz kerak. O'zbekistonda ta'lim olishda gender tenglikni ta'minlash, o'g'il va qiz bolalarini bilimli bo'lishlariga ham bir xilda yondashishga katta e'tibor qaratilyapti. Buni barchamiz ko'rib guvohi bo'lyapmiz. Oliy ta'lim muassasasi misolida oladigan bo'lsak, ana o'qimana senga imkon deyilmoqda. Faqatgina o'qish qoldi. Oliy ta'lim muassasalarida mana magistraturaga kiradigan qizlarimizga bepul. Bu masalan, agarda o'zi shu ta'lim darajadagi ballni to'play olmagan miqdorda ham ariza bilan murojaat qilishadi va davlat tomonidan ularga stipendiya ajratilmaydi, lekin baribir kontrakt puli davlat tomonidan qoplab beriladi, to'lab beriladi. Bu ham katta imkoniyat. Mana agar oliy ta'limda yoki bo'lmasam oliy majlisni o'zida ham yoki saylovlarda ham 40%ga yetkazish. O'zi shundoq ham ko'p. Masalan, mustaqillik davrida masalan senatorlar o'zi 7% tashkil etadigan bo'lsa, bugunga kelib 25% tashkil etadi bular. Demak, ayollarimiz, qizlarimizga imkoniyatlar ham katta va ularga berilayotgan shart-sharoitlar ham bor va yana konstitutsiyadan belgilab o'tilgan, agarda masalan, biz mehnat ta'tiliga chiqadi, bu farzand tarbiyasi bilan shug'ullangan paytida ham ularni ish joyi saqlab qolinadi va hech qachon ularga ket deb aytilmaydi. Xohlagan paytida o'zini o'rniga kelishi mumkin. Bu ham ayollarga yaratilayotgan bir imkoniyatlarni bittasi deb qarashimiz mumkin. Albatta, ayolga ta'lim berish bu millatga ta'lim berish demakda. Misol uchun bitta o'g'il bolaga ta'lim bersa, u uzoq borsa 10ta 20taga ta'lim berishi mumkin. Bitta ayol kishi ta'lim olsa, demak u oilasi, ish joyi va jamiyatda o'sha ta'lim olgan, o'qiydigan ziyoli qatlamni yetishtirib chiqaradi. Endi bu qaratilayotgan e'tibor albatta o'z natijasini ham beryapti. Buni birgina endi sohamiz xorijiy til bo'lganligi sababli Germaniyada bo'lib o'tgan xalqaro olimpiadada Rayona Ibrahimova, bu Andijon shahar 4-chi maktab o'quvchisi qiz bola birinchi o'rinni o'sha 62 ta davlat orasidan Yevropa davlatlari bo'lmasa o'sha tilni eng yaxshi biladigan ya'ni mamlakatlar orasidan birinchi o'rinni o'sha oltin medalni qo'lga kiritishi, bu ham qaratilgan e'tibor ko'rsatilayotgan yordam umuman ayollarni ta'limdagi o'rniga qaratilayotgan e'tiborni nishonasi deb yaratib berilayotgan imkoniyatlar natijasini juda tez vaqtlarda ko'rsatyapti. Albatta. Sport sohasida deymiz. Sport sohasida. Albatta. Paralimpiyachilarimizni qarang, e'tiborni qarang. Butun O'zbekistonning bayrog'ini shuncha mamlakatlar orasida yuqoriga ko'tarishdi. Albatta, bu imkoniyatlardan hali foydalanmaganlar foydalanib olishlari kerak deyman. Chunki mamlakat rahbari ham o'sha tadbirdagi nutqi davomida alohida yoshlarga qaratib, o'g'il qizlarim, biz sizlarga yetarli bo'lgan imkoniyatni yaratib beryapmiz. Endi natijasini ko'rsatishlarga bog'liq degan ma'nodagi fikrlari ham menimcha nafaqat o'sha yerdagi yoshlarni, balki katta insonlarni ham bir boshqacha bir shijoat, g'ayrat uyg'otgan bo'lsa ajab emas. Xususan fikrlarda barcha ezgu niyatlarimizni ijobatini avvalo sizlarning timsolingizda ko'ramiz. Turli sohalarda ulkan yutuq va zafarlarga erishib, yurtimizni dunyoga yanada keng tarannum etishingizni istaymiz deyaptilarda. Demak, butun mamlakatni kuchini, energiyasini, g'ayratini avvalo yoshlar ko'rsatib beradi. Dunyo arenalarida sportchilarimizni aytaylik, mana 22 yoshli borinki Ulug'bek. Qarang, yosh yigit shuncha butun O'zbekistonni, bayrog'ini butun dunyoga ko'tarib keldi. Va aytish mumkinki, sport sohasida ham alohida e'tiborlar qaratilyapti. Shu bo'yicha ham fikrlaringiz bo'lsa, marhamat. Albatta, sport sohasida qaratilayotgan e'tibor, yuqorida aytib o'tganingizdek, o'zining natijasini berdi. Men yana ayollar mavzusida, qizlar mavzusiga to'xtalib o'tmoqchi edim. Sport sohasida ham birinchi o'sha oltin medalni olib bergan Diyora keldi, Diyorova. Qizimiz hisoblanadi. Kichik jussadagi qiz juda katta bir yutuqni O'zbekistonga olib keldi. Bu ham o'sha qizlarimizni o'qishiga, qizlarimizni ta'lim olishiga, umuman ularni har sohada yutuq bir mutaxassis bo'lib yetishishiga qaratilayotgan e'tibor ekanligini ko'rishimiz mumkin. Maktablarda ham erkak o'qituvchilarning soni oshib boryapti, chunki oylik daromadda o'zgarishlar sezilyapti menimcha. Marhamat, fikrni to'ldirsangiz xursand bo'lamiz. Asosan e'tibor bersak, islohotlarning dastlabki bosqichida davlatimiz rahbari ham, soha mutaxassislari ham, vazirligimiz ham e'tiborni maktabga erkaklarni qaytarishdan, ya'ni erkak o'qituvchilar sonini, kontingentini yaqinlashtirish, ya'ni oshirish emas, yaqinlashtirish siyosatidan borishdi. Maktabda agar erkak kishining soni
stabil deyirlik. Özüm misalımda oladigan bo'lsam 64 ta xodim faoliyat yuritadi. Shundan 24 nafari erkak kishi. Qolgan 40 nafari ayol o'qituvchilar dars beradi. Birinchi navbatda bu ta'lim tarbiyaga ta'sir ko'rsatadi. Qizlarimiz tarbiyasida ayollarimiz har doim uyda ham, boshqasida ham faoliyat olib, shug'ullanib tergab turishadi, lekin o'g'il bolalar masalasida to'ppa to'g'ri aytdilar, maktabda shundoq davr bo'ldiki, buni hamma ham biladi, o'sha e'tiborsizlik 91 yildan 2001 yilgacha bo'lgan davr, ya'ni ta'lim tashlab qo'yilgan davr. O'shanda ta'lim tarbiya olgan bolalarni ota-ona o'sha ota-onalarni bolalarni o'qityapmiz hozir biz maktabda. O'sha 91dan 2002 yilgacha ta'lim olganman, ularni chalasavod yoki deyman, tashlab qo'yilgan degan ma'noda qaysi ma'noda? Ya'ni tarbiyasiga e'tibor berilmagan, bilasiz, paxta terimi yoki temir, turli xil ishlar bilan bog'liq. Shu joyda aytmoqchiman fikringizga. Asosan bundan bir necha yillar oldin, bir necha 10 yillar oldin mana shu vaqtda qizg'in maktablarda, oliygohlarda o'qish emas, sifatli o'qishga emas, paxtaga borasan, bormasang odam jo'natasan, odam jo'natmasang pulini to'laysan, o'qish emas, katta mashmasha davri bo'lardi. Bugun qarang, qanaqa tinch, bir yaxshi zamonda yashayapmiz. Nimaga deganda, paxta termiga chiqasan, kuningni shunaqa o'tkazasan degan gap yo'q. Bugun yaxshi o'qiysan, yaxshi o'qishing ketdan natija ko'rsatasan, til o'rgan, mana senga auditoriya, mana senga darsxona, mana senga o'qituvchilar deb qo'yilmoqda. Endi bu imkoniyatlardan foydalanish kerakda. Aytganingizdek, erkaklar va ayollarni o'rtasidagi katta tafovut bo'lmasa, farq bo'lmasa o'qitishda juda muhim erkaklarni ham maktabdagi roli. O'g'il bolalarning tarbiyasi ma'nosida aytgandim men. Yuqoridagi fikrlarni qisqacha xulosasidan shuni tushunamanki, ta'limda balans bo'lgani yaxshi. Erkak o'qituvchilar, ayol o'qituvchilar. Masalan, o'zim maktabimda oddiy misol tushuntirdimki, o'g'il bolalarning tarbiyasida har xil vaziyat bo'ladi, tortishuv o'qituvchi bilan yoki boshqa ota-onalarni maktabga jalb qilish, ya'ni chaqimchilik deymizmi, boshqami, o'zimiz ham ta'lim olganmiz-ku. Masalan, ustoz to'g'risini aytish kerak, kerak joyda kalta yeganmiz yoki boshqa bo'lgan. Uyga borib aytsak, otamiz nima derdi? Sen o'zingda ayb bo'lgan, ya'ni ustoz yonida turardi. Bolalarda oxirgi paytda shunaqa chaqimchilik, shunaqa xislatlar o'g'il bolalarda, qiz bolalar tarbiyasida aytmayapman, ko'payib borayotgandi. Yo'q, mana o'z-o'zidan erkak o'qituvchilarni jalb qilinishi o'z samarasini ko'rsatdi. Nima erkak o'qituvchilarni ta'limga qaytardi? Birinchi navbatda o'sha oylik maoshlarini oshirilishi. O'zi ta'lim islohoti avvalo shundan boshlanadi, adashmasam. Ya'ni qayerda hamma oila boqamiz, iqtisodga qarab harakat qilamiz. Albatta, bu shubhasiz erkak boquvchi oilada, chunki erkak yaxshi daromad olib kirsa, uyda tinchlik bo'ladi, yeguliklari joyida bo'ladi. Mayli, ayol kishi ham topadi, lekin erkakniki u boshqachada. Shuning uchun erkak o'qituvchining ham oylik daromadi yaxshi bo'lsa, yana ham zo'r. Undan tashqari, erkak o'qituvchilar o'zini ustida shug'ullansa, ilmiy darajasini oshirsa, ularga ustama haqlari ham to'lash. Shuni oddiy misolini tushuntiramiz. Masalan, 4 yil oldin bir talabani olganman, magistr talabani o'qishga olganman, erkak bola, viloyatdan kelgan, oylik masalasi. Endi talaba bilasiz, qayerdadir ishlash kerak, kunni o'tish kerak, magistr. Mana 3 yil imkoniyat berganman, oxirgi 3 yilda erkak o'qituvchi nima qulaylik, men bu bilan kimidir ajratish niyatim yo'q, vaqti bemalol bo'ladi. Masalan, ayollarimiz xohlaydigan xohlamaydi, 4 ta 5 ta uyga borib ovqat tayyorlash kerak. Kechqurun soat 8 gacha maktabda shug'ullanadi bolalar bilan. Erkak bo'lgani uchun. Natija nima? Mana oxirgi 3 yilda 1-chi, 2-chi, 3-chi o'r matematika fanidan olimpiadalarda bermaydi tumanda hech kimga. O'zini ustida ishlab 3 yil ichida bu prezidentimiz tashabbusi, vazirimiz tashabbuslari bilan o'qituvchi har 6 oyda o'tishi mumkin o'zini xohishi bilan attestatsiyadan. 2 yil ichida attestatsiya oliy darajadagi oliy toifaga chiqib oldi o'qituvchi. Oliy toifa degani bu mutaxassis bilan har toifani orasida to'lanadigan razinsa. Bundan tashqari vazirimizning ustamasi bor 100%lik. Direktor jamg'armasidan 40% ustama bor. 13 million so'm
oylik olyapti. Bitta maktabni o'qituvchi. Hali bu qo'shimcha shug'ullanadigan nimasidan tashqari. Mamlakatimiz rahbari endi rahbarlikka kelganlarda o'sha nutqlarda aytganlarda biz maktablarda ta'lim tarbiya berayotgan ustoz murabbiylarni oyligini 1000 dollardan oshirishimiz kerak deb. Mana oradan qancha vaqt o'tmadi. Mana o'zingiz so'zingizni isbotini yosh bir kadr misolida aytib turibsiz. Albatta, ko'pchilik bugungi kunda ko'p. Taksiga chiqsan, boshqa qilasan, oyliging 1000 dollarmi deb so'raydi. Ha. Endi jamiyatda masalan O'zbekiston bu endi rivojlanayotgan davlat. Ya'ni rivojlanish pallasiga kirgan, biz rivojlanib bo'lgan davlat emasmiz. Oylik to'lovlar, bu hammasi budjet hisob kitobli narsada hamma oyligini 1000 dollar qilib qo'yib bo'lmaydi. Lekin asta-sekin sharoit yaratildi. Endi o'z umuman olganda nafaqat o'qituvchilikda, balki barcha sohada ham agar yaxshi mutaxassis bo'lsangiz, ishingizni yaxshi ko'rib, yaxshi shug'ullansangiz, menimcha oylik daromad yaxshi. Sportchilarni olaylik mana yana. Oliy ta'limda ham juda ham keskin farq qiladim. Agarda davlat muassasalarida ishlasa, men masalan professorman, 10 million olaman. Agarda bu nota'lim bo'ladigan bo'lsa 25 million. Bu minimum Alfraganista masalan 25 million agar buning uchun sizga talab qo'yiladi, shu Scopus bazalaridagi yoki bo'lmasam, shu VAK oliyat statistika komissiyasi e'tirof etgan jurnallarda maqolalaringiz va asosan va buning uchun sizga ishlash uchun sharoit ham yaratib beriladi. Masalan, davlat muassasasida 750 soat minimum bo'ladigan bo'lsa, bularda 400 soat. Eng ko'pi 400 soat. Agarda magistran beriladigan bo'lsa, bitta darsiga yozadigan bo'lsangiz, demak 200 soatlik sizga o'quv yuklamasi beriladi. Demak, bu o'quv yuklamasi 200 soat sizda bemalol vaqtingiz bo'ladi, bu xorij bilan ham aloqa qilishga va siz o'quvchilaringizni ham tayyorlashga va barcha imkoniyatlarimiz yaxshi bu sohada. Ayniqsa mana 1000 dollar emas, 4000 dollargacha yetkazib beraman dedilar. 30-yillargacha borib, lekin bugungi kunda hisoblasa 25 million deganingiz, demak 20 2000 dollar bo'ladigan bo'lsa, demak 5 yil ichida yana 4000 dollarga bemalol yeta oladi. Aha. Yana bir jihatga e'tibor qaratishimiz kerak. Maktab ta'limini isloh qilish bo'yicha katta dastur qabul qilinganligini ta'kidlab o'tdi. Keling, mazkur dasturlar orqali nimalar o'zgarganiga ham to'xtalib o'tsak. Demak, asosiy o'zgarish bu maktablarda maktablar sonini ko'paytirish. Bilasmiz, biz hududlarda maktab o'quvchilarimiz, ya'ni maktab yoshidagi o'quvchilarimiz juda katta son, ya'ni tashkil etadi. O'zbekiston bolajon davlat, chunki bolalarni juda yaxshi ko'ramiz va hududlarda, ayrim hududlarda o'sha maktablarda o'quvchilar sonini keskin oshib ketishi, bu o'sha ta'lim sifatiga ham ta'sir qilishi, undan tashqari boshqa bir faktorlarga ham ta'sir qilishi mumkin, ya'ni o'sha o'qituvchilarning yetishmasligi yoki kadrlarning yetishmay qolishligiga ta'sir qilishi mumkin. Shu narsalarni oldini olish maqsadida o'sha maktablarda o'quvchilarni qamrovini kengaytirish masalasida maktablarni soni o'sha 10886tadan 6-taga yetkazilganligini o'zi ham juda katta ko'rsatkich sifatida ko'rishimiz mumkin. Rahmat. Yana o'sha dasturda bazani ham mustahkamlash kerak bo'ladi. Masalan, 700 mingta o'quvchi sonini kengaytirish, agar va ularga o'sha maktab umumta'lim maktablaridagi umumiy bazani ham chiroyli qilib, shu maktablarning sharoitlarini va qaytadan remont qilish masalalari ham qaratilgan, darsliklarni qayta chop qilish, xorijni ana qilish va hattoki unda belgilab berilgan qo'shimcha ishlarga band qilmaslik. Albatta, masalan, hozir bular aytib o'tdilar, bir paytlar temir olib borib, biz o'qigan paytimizda ham albatta maktabga temir olib borib berilardi va o'sha bilan maktabni qaysir fondini to'ldirib berishardi. Yoki bo'lmasam ko'chada supur ishlari, obodonlashtirish ishlari, yashil makon ishlari, bular hammasi belgilab qo'yilgan edi. Lekin bugungi kunda yashil makon o'z navbatida ixtiyoriy ravishda, xohlasa chunki o'zi hadislarda ham aytilgan, inson uchun to'rtta narsa muhim. Demak, bog' yaratish kerak, albatta mevali daraxt bo'ladi degan bo'lsa, siz o'tgandan keyin ham siz haqingizga duo qilishadi. Yaxshigina maktab madrasalar qurish kerak yoki shogirdlaringizni tarbiyalashingiz kerak bo'ladi. Uchinchidan, sog'lom farzandlaringiz sizni ishingizni davom ettiradi va to'rtinchidan, yaxshi yozilgan asarlar.
Mana shunda siz jamiyatda o'z o'rningizga ega bo'lasiz. Albatta, bu juda ham o'rinli etilgan fikr. Mana bugungi kundagi har bir inson o'z oldiga maqsad qo'yar ekan, eng birinchi navbatda, masalan, oldin bir shiorimiz bo'lardi. Vatan menga nima berdi deb emas, men vatanga nima beraman. Yangi O'zbekistonda milliy tiklanishdan milliy yuksalish sari borishimiz kerak. Demak, biz o'zimizni vatanimiz uchun bekorga ham shiorimiz etilmagan, masalan, bir bo'lsak, asosan anaqa xalq agar birlashsak asosan vatan bo'lamiz degan. Bu deganki, turli millat vakillari bor O'zbekistonda, turli tillarda ijod qilinadi va maktablar bor va ularni o'zaro hamkorlikda mana shu O'zbekiston uchun, O'zbekistonni agarda bitta davlatda bayrog'i yuqori hilpiraydigan bo'lsa, baribir qaysi inson bo'lsa ham ko'zida yosh chiqib ketadi. O'zini shu O'zbekistonda yashaganligidan g'urur ularda da faxr anaqa hissiyotlarini boshdan albatta o'tkazadi. Ta'limdagi o'zgarishlar bir yilda o'z bo'yini ko'rsatmaydi. Kamida bir avlod avlanishi, ya'ni 11 birinchi sinf kirgan bola 11 sinf tugatib, to oliy ta'limga borguncha bo'lgan davrda o'zgarish o'z bo'yini ko'rsatadi. Ta'lim asosiy maqsadi, masalan, hamkasbim to'g'ri aytdilar. 2030 yilgacha bo'lish rivojlanish strategiyasi ta'lim uchun alohida belgilab bergan. O'shanda bular aytgandek o'sha maktablar qurish yoki chasin sektor mana bu xususiy maktablar, oliy ta'lim xususiylarini ochish eng asosiy berilgan urg'u bu ko'rsatuvimiz boshida bular aytgandek o'sha fundamental, ya'ni ta'limni o'zini beruvchi o'qituvchilarni malakasini oshirish va adabiyotlar yaratish. Men bekorga boya aytmadim, birinchi 4-chi sinflar uchun bahs bo'lishyapti dedi. Masalan, rostdan ham qaysidir kitobda, 2-chi sinf kitobida Murod Nazarov haqida ketyapti. Nimaga biz bilgeys qo'yib maqtanishimiz kerak? O'zimiz tadbirkor turgan uchun Murod Nazarovdan faxrlanamiz. Ha, o'quv darslar optimallashtirish. Optimallashtirish degani bizga eng qiyin narsa bo'lardi. Oliy ta'limni dasturi bilan xalq ta'limini eski dasturi yoki bog'chanik umuman bir-biriga optimallashtirilmagan. Davomiylik, uzviylik yo'q. Ketma-ketlik yo'q. Mana hozir eng asosiy qo'yilgan narsa uzviylik, o'sha darsliklarni zinapoyaga o'xshab olib borish, ya'ni maktab nimani o'qitadi, oliy ta'lim nimani o'qitadi yoki oliy ta'limdan keyingi ta'lim nimani o'qitadi, tabaqalashtirish. Nima kerak bor 5-chi sinf bolasiga kirsangiz, deylik, jahon tarixi darsidan Misrni o'sha nechinchi hukmdori tangasi qaysi qayerga ko'milgan, bizni o'zimiz tariximiz bor. O'zimiz katta tariximiz bor. Shu sababli optimallashtirish deganda mana shu narsalar oldin 3 soat qo'yilgan jahon tarixlari 1 soatga qisqartirib kelyapti. Asosiy urg'u nimaga berilyapti? Matematika, aniq tabiiy fanlarga berilyapti. I xorijiy tillarga. Keyingi etapi bu o'sha optimallashtirgan dasturlarni o'rgatadigan shaxslar kim? Pedagoglar. 2024 yil dastlabki mana 231-232 prezident qarorlari bor, farmonlari bor. 231 bu, ya'ni o'sha maktabgacha maktab ta'limida bo'lgan xodimlarni malakasini oshirish tizimini yanada kuchaytirish chora-tadbirlari to'g'risida ketiga qabul qilingan narsa bu Qorin Niyoziy nomidagi mana oliy ta'limdagi so'zlanish bilan institutni xalq ta'limi, ya'ni maktabgacha maktab ta'limi tasarrufiga o'tkazib, uni asosida o'sha faoliyatda bo'lgan pedagoglarni 5 yilda bir marotaba majburiy rahbar, har nimadagini menejerlikka, direktorlarni deylik, tayyorgarlik o'qituvchilarni tayyorlash maqsadida tashkil qilindi. Bu bitta iqtisodiy tarafini qilib qo'yib, ta'limni rivojlantirib bo'lmaydi. Masalan, bular aytgandek, har doim bizda bahs bo'lganda oliy ta'lim bilan mana bu chasni sektor bilan davlat sektori o'rtasida, maktablarda ham xuddi shunaqa rivojlanish qachon bo'ladi? Qarama-qarshilik bo'lganda. Tanganing ikki taraf bor deganlaridek raqobat bo'lyapti. Raqobat o'sha raqobatgina raqobatgina ta'limda o'stiradi. Masalan, ota-ona tanlaydi. Davlatni maktabiga beraymi yoki xususiy maktabga beraymi? Olib boradi, xususiy maktabda natijasi bo'lmasa shunda olib qaytarib davlat maktabiga olib keladi. Bu faoliyatimda bo'lgani uchun bir yil davomida 50 ta 100 ta bola bordi keldi talonlarni ko'raman. Masalan, oliy ta'limda ham o'zim bilaman. Yaxshi institutlar ham bor. Oddiy bitta narsa bo'lyapti bu yerda.
Rostdan biz baza kuchli bo'lgan davlat ta'lim muassasalarini oliy ta'limda ham maktablarda ham baza kuchli bo'lgan. Kim nima hisobiga? Ya'ni pedagog xodimlar hisobiga. Oliy ta'lim mana o'sha katta miqdorda oylik to'lab, boshqa qilib o'sha yaxshi kadrlarni olyapti-yu. Demak, sekin-sekin nodavlat tashkilotlarining ta'limi davlatkidan ham yaxshilanib boradi. Endi ba'zilari juda kuchlilar ham bor. Kuchlilar ham bor, tan olish kerak. Ha, chunki hamma joyda raqobat bo'lganidiki, yaxshisi yomoniga ajratib olish kerak. Lekin ta'limda ham ancha o'zgarishlar bo'ldi-da. Masalan, mana O'zbekiston tarixi oldin o'qitilardi, shu maktabda nimani o'qigan bo'lsa, shu o'qilardi. Mana 2 yil bo'ldi, O'zbekistonning eng yangi tarixi o'rgatiladi. Bu eng yangi tarix bilasizki, 91-yildan hozirgi kungacha bo'lgan tarix. Bu albatta o'z navbatida alohida urg'u berib, islohotlarimizga yoki bo'lmasam yillariga tarixda faqat asos e'tibor beriladi. Maqsad nima? O'sha qaror yoki o'sha farmon nimaga xizmat qila oldi? Natijasi nima bo'ldi? Qanday bo'ldi degan masalalar biz uchun ham muhim ahamiyat kasb etadi. To'g'ri, keyin ha deb faxrlanish tuyg'usi bizda ko'p. Bobomiz Amir Temur, bobomiz Navoiy. Xo'sh, hozir nimaga chiqmayapti o'shalar? Hozir ham bor. Bor shuni. Shu fikringizga aytmoqchiman. Hozir ham shu avlod bor. Buni tarix ko'rsatib beradi. Tarix o'sha maqtab, tarix kimni maqtab ko'rsatgan bo'lsa, biz o'shani maqtab, vaqti kelganda o'zimizni bosib olgan millat nimalarni ham ulug'laganmiz-ku. Joy nomlarini qo'yib yuborgan. Ular o'rtasida ko'p bahs bo'ladi shu borada. Har doim biz men o'zim aytadigan narsa, bizda reklama yo'q. Rahmat. Ya'ni o'zimizni haqiqiy qahramonlarni bugungi kundagi u millat qadimgi tariximizni qahramonlari emas, bugungi kun qahramonlarini biz yaxshi reklama qilib bera olmaymiz. Ya'ni o'zimizning talabalar, yoshlar, maktab yoshidagi bolalarning kumiri, ya'ni ularni sevadigan, ularga taqlid qiladigan inson ba'zi holatda afsuski blogerlar bo'lib qolishi mumkin yoki qanaqadir o'zini mehnati bilan yo boshqasi bilan emas, balki o'zini qanaqadir tutishi bilan, noodatiy holatlari bilan, boshqa bir jamiyatni madaniyatiga zid bo'lgan harakatlari bilan bo'lgan insonlar ularni sevimli shaxsiga aylanib qolyapti. Chunki unga alternativa, ya'ni unga qarama-qarshi qo'yiladigan inson yo'q. Ya'ni men shunaqa inson bo'laman yoki shu O'zbekistonni chiqarib shunaqa tadbirkor bo'laman degan narsa yo'q. Endi bular aytgan maktab ta'limini o'zgarishini bitta misol sifatida hozirgi holatini ko'rsatib beradigan narsa bu o'quv markazlarini tobora yo'q bo'lib ketish. Ko'rgan bo'lsanglar, o'zingizlar bilasizlar, 10-15 yil oldin maktab ta'limidan tashqari hamma 10-11 sinfda o'z farzandini o'quv markaziga boradi. Xuddiki maktab ta'limi hech narsa deb bo'lib qoldi. Hozirgi kunda aynan o'sha islohot, albatta, aynan o'sha maktab xususiy markaz, o'quv markazi, keyin oliy ta'lim o'rtadagi nima deydi, bog'liqlik zanjiri yo'qotishga va iloji boricha maksimal darajada o'sha yaxshi faoliyat ko'rsatgan o'quv markazlarini maktab tarkibiga, ya'ni maktablarda bo'sh xonalar berib, misol uchun foydalanishga xonalar berib, o'quvchilarni o'sha o'quv markazlaridan ko'ra maktabni o'zida, ya'ni bilimlarni oshirishga, har doim bo'lgan, albatta, bu narsani tushunib yetishga vaqt ketdi va mana o'quv markazlari kuchlilari haqiqatdan o'zining bazasiga ega bo'lganlari xususiy maktabga, universitetlarga aylandi. Doimiy faqatgina o'sha o'rta miyon yoki kichiklari o'z-o'zidan yo'q bo'lib ketdi. Bu maktab birinchi navbatda o'sha maktab ta'limidagi islohotlar natijasi, o'sha oxirgi yillarda qilingan islohotlar effekti bundan dalolat beradi. Va yana bir jihatni aytishimiz, maktablarda hozir nafaqat fanlar, balki kasblarga o'rgatish amaliyoti ham yo'lga qo'yilyapti. Biz bilamiz, o'sha rivojlangan davlatlarni ta'lim sohasidagi islohotlarning asosiy yo'nalishi o'sha kasbga o'rgatish yo'nalishi ham muhim jihatni ko'rsatib beryapti. Bilamizki, o'sha 10-11 sinflardan boshlab o'quvchilar o'zini yo'lini, yo'nalishini tanlab borishadi va tanlov orasida aynan o'sha kasbga yo'naltirish o'quvchilarni
faqat oliy ta'limga emas yoki faqat qaysidir bilimlarga emas, aynan o'sha hunarga, kasbga o'rgatish amaliyoti ham yo'lga qo'yilyapti. Bu sohada oliy ta'limda, masalan, Toshkent to'qimachilik yengil sanoat institutida dual ta'lim tashkil etish. Dual ta'lim asosan butun dunyoda, Yevropada, Shvetsariya davlatlarida bor. Ya'ni bu ishchi xodimlarni o'zini ish joyiga o'sha o'qituvchilarni olib borib o'qitish. Bu mana 1 yildan beri institutda keng yo'lga qo'yilgan. Bu ham ancha va bir jihati ta'limdagi talabalarni ishga joylashtirish. Mayli ularni oyligi, balkim ularni nimada qoniqtirmaydigan darajada, lekin bu boshlanishi. Bir yaxshi jihatlari mana 3-4 kurslarni o'sha dual ta'limga, korxonalarga ishga joylashtiryapti. Korxonalar o'sha iqtidorli talabalarni o'ziga nomzod sifatida ishga qabul qilyapti. Bu ham keyinchalik ularni ish bilan ta'minlashda ham muhim ahamiyat kasb etyapti. Albatta. Tushunarli. Yana bir jihatni aytishimiz kerakki, mamlakat rahbari alohida korrupsiyasiz ta'lim haqida gapirdilar-da. Biz korrupsiyani yo'q qilish borasida juda bir ko'p ishlar qilyapmiz, lekin kamayapti-yu, yo'q qilish imkoni bo'lmayapti. O'z navbatida korrupsiya nafaqat ta'limda, balki boshqa sohalarda ham o'sha rivojlanishni alohida bir to'xtatib qo'yadigan jihat hisoblanadi-da. Korrupsiyasiz ta'limga bugun qanday erishishimiz mumkin va kamayotganini bugun his qilyapti maktablarda, oliy ta'limlarda. Korrupsiyasiz ta'limga erishayapmiz deb bemalol ayta olamiz, chunki mana bir paytlar o'qishga kirish uchun odamlar qancha tanish bilish qilib, unga pul ber, bunga pul ber, juda jarayonlar qiyin bo'lgan. Uni orqasidan qancha odamlar jabr ko'rgan, lekin bugungi kunga kelib hech kim birovga o'qishga mani qizimni, o'g'limni kiritib qo'ydigan munosabati yo'q. Lekin ijtimoiy tarmoqlarda kuzatyapmiz-da, masalan, bitta-ikkita bo'lishi mumkin. Ha, ijtimoiy tarmoqlarda kuzatyapmiz, olib borib qamalyapti yoki jinoiy ish ochilyapti. Bor demoqchimizda, shularni ham yo'q qilish uchun nima bo'lsa yo'q qilish uchun men o'yliman, reklamalarni ko'paytirish kerak, ya'ni bu oliy ta'limga mana Yevropa standartlarini olgan holatda o'qishga kirish juda ham oson. Xohlagan talaba qabul qilish mumkin. Agar mana nodavlat universitetni olib qarasangiz, imtihonsiz ham qabul qilyapti ular. Shunda o'ta korrupsiyani o'zi kerak emas. Yana bir jihat, maktabgacha ta'lim tizimi, maktab va maktabgacha ta'lim tizimida aytadigan bo'lsak, aynan o'sha 1 sinfga qabul qilish masalasida bu hammasi elektron tizimlar tizimlashtirilgan, elektron ro'yxatdan o'tiladi va bu yerda hech qanaqa o'sha qog'oz aylanishiga yo'l qo'yilmaydi. Bu o'z-o'zidan o'sha korrupsion omillar, ya'ni keltirib chiqarish mumkin bo'lgan omillarni oldini oladi. Biz bundan bir necha yil oldin, misol uchun, maktabga qaysidir bolani olib borib joylashtiradigan bo'lsak, uni hujjatlarini direktor bilan gaplashib, joyini nima deydi, oldindan tayinlab shunaqa jarayonlardan o'tishimiz kerak edi. Hozirgi kunda ota-onalar uyida o'sha o'zlarini bo'sh vaqtiga qarab reja asosida o'sha o'quvchilarni, ya'ni farzandlarni maktabga elektron yozib qo'yishlari va shu orqasidan joylashtirishlari mumkin. Bu ham hukumatni elektronlashtirilishi. Albatta, raqamlashtirish faktorini yo'qotadi. Masalan, oliy ta'lim tizimida ham, uzr, gapingizni bo'ldim. Oliy ta'lim tizimida ham hozir masalan talabalarni yotoqxonaga joylashtirish. Bilamizki, mana so'nggi yillarda yotoqxonalar soni keskin ko'paytirildi, ya'ni o'sha talabalar juda ham qiynalardi. Ha, masalan 10-15 yildan beri bu juda katta muammoga aylangandi, chunki ularning yashash joylari yetishmasdi. Endi prezident tashabbusi bilan har bir universitet o'sha xususiy sherikchilik qatorida, masalan, kechagina Toshkent davlat shoshilinch universiteti xususiy sherikchilik asosida 400 o'rindan ortiq yangi yotoqxona qurdi. Ya'ni bu yerda yarmi masalan davlat tomonidan, universitet tomonidan, yarmi xususiy tadbirkor tomonidan va o'rtada foyda ma'lum muddatda bo'linadi. Bu masalan talabalarga juda ham qulay. Chunki to'lov puli masalan 350 ming atrofida to'lov puli to'laydi. Bu hozirgi Toshkent sharoitida bir talaba uchun juda ham yaxshi. Yoki talabalarga masalan xonadonlarga tursa davlat tomonidan ijara pullarini bir qismini to'lab berilishi. Yoki hozirgi kunda o'sha talabalar turar joyiga elektron tarzda joylashtirish. Masalan, nogironligi bor, ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlam birinchi o'rinda ustuvorlik berilyapti. Ya'ni har doim bo'lardiki, masalan, tanish bilishi bor,
yoki bir qanaqadir boshqa yo'llar bilan kelib, o'sha o'zi kamgina bo'lgan joylarni o'zi imkoniyati bor, o'ziga to'q insonlar ham egallab olgan holatlar ko'p bo'ladi. Hozirgi kunda shu o'sha yoshlar daftari, ayollar daftari, nogironligi va boshqa imtiyozlar kiritiladi va talabaga birinchi navbatda shunday talabalar qo'llab-quvvatlanadi. Bu esa shu O'zbekistonni ijtimoiy davlat sifatidagi o'rnini ham oshirayotganini bildiradi. Va yana korrupsion holatlarni biz imtihon paytida ham, o'qish jarayonida ham, oliy ta'limda ko'p kuzatilardi, lekin bugungi kunda masalan, siz darsingiz berib o'tib chiqib ketaverasiz, imtihon ular elektron o'sha testlar orqali topshirishadi. Bu yerda ham hech qanaqa bir korrupsion holat aniqlanishi yo'q. Toifa sertifikatlariga o'qituvchilarni, ya'ni toifa olishlariga ham juda katta ta'sir ko'rsatdi bu raqamlashtirish. Hozirgi kunda o'sha o'qituvchilar bir toifadan ikkinchi toifaga o'tmoqchi bo'lsa, albatta test topshirishadi, imtihon topshirishadi va bu imtihonlarni hammasi o'sha elektron tarzda, ya'ni raqamlashtirilgan tarzda olinadi va inson omili bu yerda cheklangan. Va yana bir jihatdan aytishimiz kerak, bu katta o'zgarish. Abituriyentlarni oliy ta'lim muassasalariga kirishlar uchun hujjat topshirish. Avvalo, avval qatorlashtir bunaqa papkalarda hamma olib kelib topshirardi. A bugun istalgan yo'nalishini, istalgan 5 yo'nalishni yana tanlab topshirish mumkin. Agar bu universitet o'qiy olmasa, boshqa birini tanlash mumkin. Agar yana yoqmasa, yana boshqasini tanlash imkoniyati va eng muhimi hujjatlarni onlayn tarzda topshiradi. Yana bitta jihati, masalan, birinchi o'rinda byudjet bo'lib qolgan anaqa bo'ladigan bo'lsa, unga e'tibor beriladi. Agar bu xolasa, mana keyingi, ikkinchi, uchinchida byudjet bo'ladigan bo'lsa, ularga e'tibor berib, o'sha xolagan anaqasida imkoniyati bor. Va yana bir jihatki, abituriyentlarning vaqtini ham tejashyapti bu jarayon. Masalan, uzoq viloyatni, uzoq bir chekka qishlog'idagi abituriyent Toshkent shahrida joylashgan universitetga hujjat topshirish uchun kelib, hujjat topshirishi, imtihonga kelishi kerak edi. A bugun bitta hujjati bo'lmasa, yana qaytarib ketadi. Yana o'sha vaqtda hujjatlarni olishda ham alohida e'tibor qaratilardi. Uni bor, kel, joylash masalalar ko'p edi. Endi bugun qanday bo'ldi? Oson, uydan turib oddiygina smartfoni orqali bemalol hujjat topshiradi, o'ziga yaqin joyga borib imtihonlarini topshiradi, o'qishga kirgani aniq bo'lib, o'ziga xabar borgandan so'ng Toshkent shahriga keladi yoki ma'lum bir oliygohga borishi mumkin. Yana o'qituvchilarga ham imkoniyat ham juda ham imkoniyat yaratib berildi. Masalan, bir viloyatdan ikkinchi bir viloyatga boradigan o'qituvchilarga 50%dan 100%gacha ustama haq to'lab berish. Bu ham o'z navbatida o'sha ta'limni yanada rivojlantirishiga ehtiyojmand bo'lgan insonlar uchun ham va masalan, bir viloyatdan ikkinchi viloyatga borganda davlat tomonidan uni uy bilan ta'minlab berilishi ham. Bu ham katta imkoniyat. Ya'ni bugungi kunda faqatgina bilim kerak, tajriba kerak va talabalarga ham shu darajada davlat ta'lim standartlariga mos holda o'qish berishdan. Chunki hamma narsa najot ham o'sha ilmda, bilimda, tafakkurda, insonlarning dunyoqarashida. Albatta. Yana bir narsani qo'shimcha qilib aytib o'tmoqchi edim. Yuqorida aytib o'tilgan fikrlarga oliy ta'limda bo'lgan o'zgarishlarni eng muhim jihatlardan bu talab, ya'ni bo'lg'uchi abituriyentlarni universitetlarning oliy ta'limlarini tanlashidagi imkoniyatlar. Misol uchun oldin eslaymiz, biz ma'lum bir universitetga biror bir universitetga hujjat topshiradigan bo'lsak, agar o'sha universitetga kira olmay qolsak bo'ldik. Bir yillik umrimiz kuyib, ya'ni yana qaytadan o'qishimiz kerak, yana qaytadan tayyorgarlik ko'rishimiz kerak. Vaholanki, hozirgi holatda o'sha o'quvchi talabalar, ya'ni abituriyentlar o'zlari ballariga, ya'ni munosib bo'lgan, ya'ni mutanosib bo'lgan oliy ta'limni tanlash imkoniyatlariga ega bo'lishdi. Bu ham ularni ham vaqtini, ham imkoniyatlarini, ham nima deydi, ishtiyoqini oshirishiga, ya'ni summasiga sabab bo'lyapti. Chet elga chiqib ketishini ham ancha kamaytirdi. Kamaytirdi. Chunki masalan, 1 yil, 2 yil, 3 yil harakat qilib, butun umri insonni, shu oilani 1 avgust bilan bog'liq bo'lib qoldi. Ya'ni faqat shunga tayyorgarlik ko'rgan, hech qayer joyda ishlamagan, boshqa qilmagan, yiqilsa, yana 2-3 yildan keyin afsus chekib, keyin Rossiyaga yoki boshqa chet elga ishlashga ketib, majbur bo'lgan shu narsa. O'qish uchun bugun imkoniyat bor-da. Masalan, agar davlat oliy ta'lim muassasasi o'qimasa, xususiy oliy ta'lim muassasasi o'qishi mumkin. Kontraktni
katta oliy ta'lim muassasasi o'qigisi kelmasa, kichikroq bo'lgan oliy ta'lim muassasasi o'qishi mumkin. Va aytganingizdek, 1-avgust hamma narsani hal qilardi. Qizlar turmushga chiqib ketib qolardi, o'g'il bolalar chet elda qora mehnat qilish uchun chiqib ketardi. Bugun qanday? Sirtqi ta'lim shakli paydo bo'ldi. Kechki dasturlar, kechki ham o'qish mumkin. Kunduz bemalol ishlab pul topadi. Qo'shma ta'lim bor. Qo'shma ta'limlar bor. Birdaniga ikkita davlatda diplomini oladi, borib bemalol shu davlatda ham ishlash mumkin. Hamma sharoit bor hozir yoshlar uchun. Faqat o'qiyman deydigan yoshlar kerak, xolos. O'qisa bo'ldi. Iqtisodga bog'landi. Oldin bizda bu narsa bo'lmagan. Kommersiya deydik-ku, bozorga mo'ljallashtirildi. Bo'layotgandek tijoratga mo'ljallashtirildi. Ikkita diplom bor shaxs bemalol chetga borib qora ishchi emas. O'sha chetel o'zini chetel diplom bilan o'sha yerda bankda, boshqa sohada ishlashi mumkin. Korrupsiyaning asosi yo'q deydigan o'zi inson omili, ikkita inson omili bormi? Muloqot qildim, korrupsiya bo'ladi. Xohlaymizmi, xohlamaymizmi? Agar birinchi yo'qotgan narsa shu raqamlashtirish. Elektron hukumat raqamlashtirish hammasi korrupsiyani yo'qotdi. Ikkinchi rahbarni endi xohlaymizmi, xohlamaymizmi, korrupsiya bu iqtisodga borib taqaladi. Ya'ni daromadi yo'q kishi majbur bo'ladi korrupsiya harakatlarini amalga oshirishga. Bu o'sha jamoadagi rahbarni menejerlik darajasiga bog'liq. Bekorga mana ta'lim tizimi rahbarlarining menejerlik sertifikati o'qitilmayapti. Oddiy bo'layotganda o'sha 5 yil oldin, 6 yil oldin va rosa ko'chaga chiqsang bo'ldi o'quv markazida. Masalan, hozir oddiy o'zim maktabdan misol oladigan bo'lsam, 3ta xona ajratganman. Maktab ikkisi ismenali bo'lgan uchun har qanaqasiga iloj topib, chunki men kollektivimni, jamoamni qanaqadir iqtisodiy ta'minlashim kerak. Birinchisi kasbga yo'naltirish, tikuv sexi. Qizlar bemalol 10-11 sinfda darsdan keyin chiqadi. To'g'ri, juda ko'p emas, 4ta 5ta anaqa tikuv sexi qo'yilgan. Tikib bergan mahsulotini pulini oladi. Birinchidan o'qituvchi olib, ikkinchi xona qilganman, ya'ni IT deydi, IT'ni ham 7 ta napravleniya yo'nalish bu programmalashtirish, biznesni, sekin-sekin mana shu narsalarni men tushunayapman-da, o'zim xorij til mutaxassisiman. O diplom bo'yicha o'qituvchilik. Shu narsani o'qidik, tushundik. U yerga o'quv sentrini keltirib qo'yganman. Chunki ota-onalarda asosiy talab hozir o'zingiz yaxshi bilasiz, hamma bolasini IT, axborot texnologiyalarini yaxshi bilishini tarafdori. 3-chi kabinet yonida koreys tili ochganman. E'tibor bersangiz, har narsani o'z davri bo'ladi. Ingliz tili, hamma ingliz tiliga yopishib ketdi, lekin hozir sharq tillari o'zi darajasi 1-chi darajaga chiqib boryapti. Koreys, yapon, xitoy tillar. Nima sabab? Chunki davlatlarning o'zaro aloqasidan til hamkorligidan kelib chiqadi. Biz munosabatlarimiz Yaponiya, Koreya, Xitoy bilan yaxshi bo'lib ketyapti. Eng oxirgi aytadiganim, opamdan uzr so'rayman, boshida aytdilar, o'sha rus bolani maktabga borgani, Finlandiya, Yevropalarda shunaqada faraz qiling, hozir biz ko'rsatuvda futbolka bilan o'tirsak. Madaniyatga to'g'ri keladimi? Demoqchi bo'lganim to'g'ri ma'noda tushunasiz. Maktabda biz fizikadan juda ham yaxshi bilasiz, iqlim insoniyat ruhiyatiga ta'sir qiladi. Masalan, sovuqdagilarni qoni qani boshqacha, issiqdagilar. Biz sharq madaniyatimizmi? Ko'pchilik to'g'ri aytadi, bu direktor gapirdi, o'zini foydasini ko'zlayapti, formaga solib qo'yish, qoliblashtirish. Kiyim insonni qoliblashtirishga kirmaydi. Madaniyat. Kiyim insonni bu madaniyatga kiradi. Kiyim bilan o'lchanmaydi. Erkinlik kiyim bilan ham o'lchanmaydi. Shu jihatga ham. Savol bermoqchiman, butun dunyoga targ'ib qilinayotgan madaniyat o'sha Angliya, Amerika mamlakatlarda ko'pchilikning xabari bormi telefon bilan maktabga kirish taqiqlanganligidan yoki o'zini maxsus formasida kirish taqiqlangani ko'pchilik bizni insonlar tushunmaydi bo'ldi. Bir blogerimiz yoki bir ko'zga ko'ringan kishi televizorda yoki ijtimoiy tarmoqda voy mana bunaqa bo'ldi desa bo'ldi, butun xalq qo'llab-quvvatlaymiz, forma kerak emas, formani bu yilga cho'zamiz, yo'q forma kerak. Natija haqida biz o'ylamaymiz, ko'p hollarda ayni damni o'ylaymiz. Masalan, atomni yaratgan o'sha mashhur olim ham afsuslanadi. Oxirgi o'lim xatida yozib ketgan. Butun dunyodan uzrini so'rab. Demak, u o'zini qanaqadir tarbiyada bo'lgan o'zgarishi yoki boshqasi. Nima uchun dunyoni rivojlangan mana ta'lim bo'yicha birinchi o'rinda turadi? PISA xalqaro baholash tizimasini bilsangiz, Singapur davlat. Nima uchun forma o'qituvchisida ham o'quvchisida ham nima uchun forma? Yoki Yaponiya oddiy misol, ana o'zimizda ham Toshkentda yapon maktablari ochilyapti.
hatto uborchisi yo'q, xonani, hojatxonani o'zlari tozalaydi o'quvchi. Nima uchun? Mehnatga. Plus Yaponiyaga borsangiz, o'zini kimono, milliy kiyimida maktabga boradi. Nima uchun? O'z millatini, o'z urf-odatini qadrlamagan ilmli insondan foyda yo'q jamiyat uchun. Pizza baholash tizimi, uzr, gapim cho'zilib ketdi. Pizza baholash tizimi nima? Bu ham iqtisod. Ya'ni butun dunyo davlatlari bir-biri bilan muomala, ya'ni aloqa, iqtisodiy aloqa orqali rivojlanadi, boyiydi, to'g'rimi? Mana shu pizzani shu paytgacha biz bilmaganmiz. Bundan oldin bir marta qo'lladik 2020-yilda karantin davrida. Natijamiz 81 ta davlat orasida oxirgi o'rin, 80-79 o'rinlar bo'ldi. Bu nima beradi butun dunyoga? Masalan, mana 2025-yilda nasib bo'lsa yana O'zbekiston Respublikasi alohida Toshkent shahri alohida o'tadi. Pizza baholash degani bu, ya'ni 16 yoshgacha 8-7 sinf o'quvchilarini tabiiy va aniq fanlardan bilim darajasini aniqlash. Bu nima uchun kerak? Bu Jahon banki uchun kerak. Jahon bankini bir oddiy bir yo'nalishi bu. Ko'p kishi shuni tushunmaydi, avvoragarchilik boshqa yo'q. Dunyo davlatlari shunchaki ahmoq yoki o'ylamay ish qilmaydi. U pulini berayotgan davlatni nima uchun o'sha 8-sinf, 7-sinf o'quvchisini matematikadan qanaqa, biologiyadan qanaqa, ximiyadan qanaqa bilmoqchi bilaman? Nima sababdan? 15 yilga beriladi eng kamida kreditlar. Ya'ni 15 yildan keyin shu avlod shu kreditni menga qaytara oladimi degan ma'noda baholash tizimi o'tkazadi. Baholash tizimi o'tkazadi. Bizda masalan o'tgan nimada masalan Toshkent shahri matematika yo'nalishi bo'yicha yuqori natijada turibdi, lekin umumiy respublika miqyosida olgani uchun pastroq bo'lib qolgan. Shu sababdan alohida qatnashadi bu yil Toshkent shahri megapol sifatida. Hozir shunga tayyorlanish jarayonlari ketyapti. Chet elniki degani gap xulosasi madaniyat kerak emasmi? Kerak emas madaniyati. Bizga qaysi yo'nalish? Ta'limda ham men ayta olmayman, bizni mana professor o'qituvchilarimizdan yoki maktabdagi ayrim o'qituvchilardan bular kuchli deb. Men ayta olmayman. Просто innovatsiya, texnologiya, ya'ni fanni ham texnologiyasi bor. Oddiy ruchka boshlanishidan qanaqa yarasi qopqog'i, g'ildiraynasi, ta'limda ham innovatsiya bor, ya'ni texnologiya bor. O'sha texnologiyasi kerak bizga bo'ldi. Boshqa hech narsa. Rahmat kattakon. Va alohida mamlakatimiz rahbari nutqlarida oxirgi paytlarda, ya'ni 2024-yilda eng quvontirgan Parij Olimpiadasida g'oliblikni qo'lga kiritib kelgan olimpiadachilarimizga alohida minnatdorchilik bildirdilar va ularning orasida Asila Mirzayorovaga, Qudratulla Ma'rifxo'jayev, Elbek Sultonov oltin medallarni olib kelishgani uchun, matonatli o'g'il-qizlar Ziyodaxon Isoqov va Kubaro Hakim va kumush medallarni olib kelgani uchun, Muslima Odil va Tolibboy Yo'ldosh, Mohigul Hamdamalar esa bronza medallarni qo'lga kiritib kelganlar uchun alohida rahmat aytdilar-da. Aynan fikrlarni davom ettirib, mana bizning qanday qahramonlarimiz, qanday o't yurak pahlavonlarimiz bor, ularga tahsin va olqishlar bo'lsin dedilar. Haqiqatan ham bugun olib borilayotgan siyosatlarni natija sifatida bemalol shularni ko'rsatishimiz mumkin. Mana hozir fikrlarni orasida aytdilar, Rayona xonni aytdilar. Shaxmat sohasida ham biz dunyoda yetakchi o'rinni egallaymiz. Tennis va shaxmat ayniqsa yoshlarimizni bu buni imkoniyatlar. Albatta biz unda investitsiya. Bir kishiga masalan shu qadar e'tibor berilyaptiki, demak, davlat buni imkoniyati bor. Har sohada qilib bera oladi va hozir masalan shuncha sportchini ichida masalan boshqa viloyatlarda minglab yoshlar bor. Buni ko'rib ular ham ko'proq harakat qiladi, vaqtini bekorga, boshqa narsalarga, foydasiz narsalarga sarflamaydi. Demak, sport bilan shug'ullansa ham bemalol o'zini ta'minlash mumkin, yuksak natijaga erishish mumkin. Shuni shu qadrlash. Ikkinchidan bu reklama, ya'ni O'zbekistonning imidjini dunyo bo'ylab reklama qilish. Ya'ni boshqa davlatlar ko'ryaptiki, bu dunyo, bu davlatda sport rivojlanyapti, shu qadar e'tibor bo'lyapti, shu qadar uni muxlislari kelib qanaqa masalan Parijda o'zbekona ruhni, milliy madaniyatni, qadriyatni namoyish qilishyapti. Ya'ni ular davlatlar ham bor, xorijiy davlatlar. Bu narsani ular o'ylaydi, demak, bu davlatga borsa bo'lar ekan. Bu masalan keyingi maqsadimiz, ya'ni turizmni rivojlantirish, boshqa sohalar bilan bog'lanib ketadi.
Chunki baribir istaysizmi yo'qmi siz biror joyga bormoqchi bo'lsangiz surishtirasiz. Borsa bo'larmikan yoki birorta mehmonxonaga turmoqchi bo'lsangiz ham internetga kirib qaraysiz. Bu o'z yaxshi joymi, dam olish maskani bo'lsa, kimdir borganmi yo'qmi? Biz avvallari dunyoga o'zimizni bir maqtamoqchi bo'lsak, bizda Amir Temur bor, bizda Imom Buxoriy bor derdik-da. O'shani ko'rsata olmasdik. Ha. Bugunchi bizda bemalol sportchilarimizni ayta olamiz. Albatta. Mana shu necha karra olimpiya chempionlari bor, masalan, bittagina Bahodir Jalolovni olaylik, Ulug'bekni olaylik, Hasanboy Do'smatovni olaylik, mana kichik jussasida katta jasorat ko'rsatgan Diyora Keldiyorovani olaylik. Ular bilan bugun faxrlanamiz. Mana bugun o'shalar Amir Temurlarning haqiqiy izdoshi desak ham mubolag'a bo'lmaydi. Albatta, zamonamiz qahramonlari. Va bugungi ko'rsatuvimizda ishtirok etganingiz uchun fikrlar uchun alohida minnatdorchiligimizni bildiramiz va mana shunaqa bir faxrli mavzularda suhbatlashish hammamizga nasib etsin. Qadrli yurtdoshlar, aziz teletomoshabinlar, Madaniyat va Ma'rifat telekanalida Agar loyihasining navbatdagi sonini tomosha qildingiz. Agar bir soat davomida suhbatimiz siz uchun manfaatli bo'lgan bo'lsa, bundan xursandmiz. Kelgusi dasturlarda ko'rishguncha omon bo'ling.